Mana bizda mayda mollar tomonga o'tdik. Mana ikkizak tuqqan qo'yimiz hozirda baraka bo'l 2,5 million so'mga mana. 2,5 million so'mga baraka bo'lgan variantda mana. Mana ona bola qo'ylarimiz 2,5 million so'mdan narx aytilibdi mana. Qo'chqorchan bo'llar. Qo'chqorchan? Bollari qo'chqorchan 2,5 million so'mdan narx aytilibdi. Bozor qanchadan so'radi aka? 22 Mana o ona bolani 2 milyon 200 so'rabdi, mana uni 2 milyon. 2 milyon narx berganlar. Mana qora quloq bo'lasiz ham qora quloq. Nomer bormi qoldirsak? Kart emasmi? Keyingi ona bola qo'yimiz 2 milyon 600 ming so'm narx aytdi mana. Bolasi qo'chqormi, qo'chimi? Bolasi qo'chqorcha. Mana. 2 milyon 600 ming so'm narx aytdi. Bozor qancha so'radi mana? 2 milyon 300 ming so'm bozor narx bergan mana shu ona bolaga mana. 2 milyon 300 ming so'm. Qo'chqorchan narxi qancha? Qo'chqorcha 1 milyon 700 ming so'm. 1 million 700 ming so'm qo'chqorcha mana. 1,5 million so'radilarmi? Qo'chqorchadigan bo'lsa 1 million 550 so'radilar. 1 million 550 ming so'm bozor narx berdi mana shu qo'chqorchamizga. Ayting nomeringizni. 6394lik. 94lik 603 83. 4383 4283 4283 qiziquvchilar telefon qilaverasiz mana. Telefon qilib qo'yaman. Yosh. Nechi qorin tuqqan bu? 3-chi qorin, ha? 3-chi qorin bolasi o'ziga teng bo'lgan mana. 2-ta. O'zi qo'chqorni qo'ptim aloyda marafni oldilar. Aha. Keyingi ona bola qo'yimiz 4 millionga olingan variant. Shuning o'zini ham tushiring. Yo'q, o'zlarini olmayman. 4 millionga olingan variantda mana. Mana ikkita bolasi bilan. Qo'chqorcha bizning bolalarmi? Qo'chqorcha bolalarim. 4 milyon so'mga olinibdi mana. Bosh qo'yimiz. Keyingi ona bola qo'yimiz 2 milyon 300 ming so'm aytilibdi mana. 2 milyon 300 ming so'm. To qancha narx beryapsiz? Qancha so'rayapsiz? 17. 1 milyon 700 ming so'm narx beryapti mana shu ona bolaga. 1 milyon 700 ming so'm. Berilmayapti 1 milyon 700 ming so'm. Zo'r bo'libdi biz bachasi ham uchun katta emas. Shunday shuni YouTube'ga chiqaramiz. Telefonga chiroyli chiqadi. Katta ham chiqadi chiroyli. Bugun olsak keyingi yosh baralarimiz 1 milyon 100 ming so'mdan narx aytilyapti mana yosh baralarga. Yosh baralarga 1 milyon 100 ming so'mdan narx. Bozor qanchadan so'radi? 900 800 1 milliondan. 1 milliondan. Bermadingiz 1 milliondan. Ma'lumot? 1 million so'mdan berilmayapti mana shu ikkita baramiz. Keyingisi boqilgan qo'chqorlarimizdan 2 million 700 ming so'm narx aytilyapti mana shunga. 2 million 700 ming so'm narx aytilyapti. Bozor qancha so'radi aka buni? Balandi. 2 million 100, 2 million 200 ha? 2 milyon 100, 2 milyon 200 ming so'm narx beribdi mana shu qo'chqorimizga. YouTube'ga. Mana shu qo'chqorimizga. Ona bola qo'yimiz 2 milyon 200 ming so'm narx aytilibdi mana. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'ochi? Bolasi urg'ochi mana. Yosh barachalarimizdan. Mana shu barachasi. Urg'ochi. Bozor qancha narx berdi? 1 milyon 900 ming so'mga berilmayapti. 2 million bo'lsa beramiz deyaptilar akamiz. 2 million bo'lsa beramiz deyapti mana shu ona bolani. Telefon nomeri bormi? Ayting nomeri. 91lik. 243 3878. Qiziquvchilar akamizga telefon qilaverasizlar. 2 million so'm bo'lsa beriladi mana shu ona bolani. Qancha? Qo'chqorchalarimiz 2 million 200 ming so'm mana unisining narxi 17. 1 million 700 ming so'm mana unisining narxi narxi aytibdi mana. 2 million ona bachasi. Ona bolaning narxi 2 million. Ikkita bachasimi? Bittami? 2 million so'm mana ona bolaning narxi. O'zining ham uning egasining. 2 million so'm. Bunga qancha narx berdilar? Keyingisiga qancha? Keyingisiga qancha? 17, 18. Ona bachaga 18 ha? Ona bola 18 ming, 1 million 800 ming so'm narx bo'lgan. Qo'chqor bolasi? Bolasi qo'chqor. Buni qancha qildilar ana buni? 14. 1 million 400 ming so'm. Mana unisiga narx berilgan mana. 1 million 400 ming so'm. 91lik yozing nomeringiz. Telefon nomer 91lik 242 3891 3895. Qiziquvchilar akamizga telefon qilaverasizlar mana. Qurbonlikka boqiladigan qo'chqorchalarimiz mana shular mana. Qulog'i kesilmagan ha, qonamagan, qulog'i kesilmagan mana. Zo'r qo'chqorchalarimiz. Qurbonlikka boqiladigan variantda mana shular. Keyingi ona bola qo'yimiz olingan variantdan 1 million 800 ming so'mga olinibdi mana shu ona bola. 1 million 800 qo'chqorchami bolasiz? Bolasi qo'chqorcha. 1 million 800 ming so'mga olingan variantda mana shu qo'yimiz. Keyingi
bizim qo'chqorlarimiz 2 million 300 ming so'm narx aytilibdi mana shu boqilgan qo'chqorchamizga 2 million 2 million so'm bozor narx bergan 2 million 300 aytilibdi keyingisi 1 million 700 ming so'm keyingisi buni qancha so'radilar 1.5 14 1 million 400 ming so'm mana unisiga bozor narx bergan ona bola qo'ychi bola 28 25 2 million 800 ming so'm aytilibdi mana ona bola 2 million 400 dedizmi 2 milyon 500 ming so'm. 2 milyon 500 ming so'm bozor narx berdi mana shu ona bolasi. Bolasi Qo'chqorcha. Bolasi Qo'chqorcha. Telefon nomerchi? Nomer bormi? Nomer bor aka. Ayting. 94 lik. 666. 6824. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar akamizga. Ona bola qo'y. Boqilgan Qo'chqor, boqiladigan Qo'chqor. Qachamiz mana 1 milyon 200 ming so'mga o'rilibdi mana. 1 million 200 ming so'mga Dekabrskida shunaymi? Dekabrskda nimalardan? Baralardan, yo'q baralarimizdan mana. 1 million 200 ming so'mga olingan. Keyingi baraka bo'lgan qo'chqorchalarimiz 2 million 150 ming so'mdan baraka bo'libdi mana shu qo'chqorchalarimiz. 2 million 150 ming so'mdan. Boqilgan qo'chqorchalarimiz yana boqiladi bular. Keyingi olingan qo'ylarimiz 1 million 500 ming so'm mana shu qora bolaligi olingan, mana oq bolaligisi 14 1 million 400 ming so'mga olingan variantda mana. 1 million 400 ming so'mga mana shu qo'yimiz olingan. Mana bunisi 15 ga. 1.5 million so'mga mana. Bulis qo'chqormi? Qanchaga olis qo'chqor? 15 mi? Qo'chqor 1.5 million so'mga olingan mana. 1.5 million so'mga olingan qo'chqorimiz mana. Keyingi qo'chqorlarimiz 2 million 200 ming so'mdan narx aytilibdi mana qo'chqorlarimiz. 2 million 200 ming so'mdan narx aytilibdi mana shu qo'chqorlar. Bozor qanchadan so'radi? 1 million 800 ming so'mdan berilmadi, ha? 1 million 800 ming so'mdan berilmadi mana shu qo'chqorlar. 1 million 800 ming so'mdan berilmagan qo'chqorlar. 684 3544 3514 qiziquvchilar telefon qilaverasizlar mana ikkita qo'chqorchalar zo'r boqiladigan qo'chqorlardan. Keyingi qo'chqorlarimiz 3 million 250 ming so'mdan narx aytilyapti mana. 3 million 250 ming so'm. Mana gapirsiz. 3 million 250 ming so'mdan narx aytilyapti mana. Bozor qanchadan so'radi? Bozor qanchadan so'radi to'g'ri bular? Bozor qanchadan narx berdi? Har kim har kim. Balandi. Balandi 5.5. 5.5 bo'ldimi? Ikkalasi 5.5 million narx berdilar mana shu ikkalasi. Ikkita qo'chqorimiz boqilgan qo'chqorlardan. Svetlana qo'chqorchamiz. Svetlana 1.5 millionmi? 1.5 million so'm narx aytilibdi mana. 1 millionga beradilar. Svetlana oling. 1 millionga bo'lib savdo. Qancha narx bo'ldi? Svetlana oling. Qancha savdo bo'ldi? 12.5 3 bo'libdi. 1 million 250, 1 million 300 ming so'm savdo bo'lgan shu qo'chqorchamiz. Ko'ring. Tish tashaganmi? Yo'q. Yosh barra. Yosh barralardan. Yosh barralardan. Nomeringiz bormi? Ayting. Qaysi nomerim? Telefon nomeringizni. Telefon nomerim nima? 482607. 90-chilik. 1lik. 91lik 408 2607. 2607 qiziquvchilar telefon qilaverasizlar. Uyga yana bormi? Bor. Sotiladigan. Bor. Bor ekan yana uylarga sotiladigan qo'chqorchilardan. Qo'chqorchamiz 1 million 900 ming so'm aytilyapti mana qo'chqor. 1 million 900 ming so'm narx aytilyapti. Bozor qancha so'radi? 18.5 dedim 19ga beraman. 19ga berasiz. 19 million 1 million 900 ming so'mga beramiz deb qo'yma shu qo'chqor. Belni qarang. Mana beliga ko'rpacha tashlab yotsa bo'lar ekan mana. Qahqahasini yegandek. Ha. Telefon nomerini ayting. 93 lik. 478 6200 qiziquvchilar telefon qilaverasizlar mana qo'chqor. Bor. Bormi yana uyga? Bor, bor. Bor yana uyga sotiladigan. Bundan sal pastroqlari bormi? Arzonroq variant. Katarog'i ham bor. Kelishtirib beriladi narxlar. Uylarda yana bor ekan. Qayerdansiz? Romitandan. Qaysi qishloq? Qo'rg'ondagi. Bu o'qilgan qo'chqorimiz 3.5 million narx aytilyapti mana. 3.5 million so'm narx aytilyapti mana shu qo'chqorimiz. Bozor qancha narx berdi bunga? Qancha so'radilar? 2.5. 2.5 million so'm bozor narx berdi mana shu qo'chqorimiz. Zot oladigan qo'chqorlarimizdan.
2,5 milyon so'm bozor narxi. 90'lı 715 42,86 qiziquvchilar telefon qilasizlar va zot olishga zo'r qo'chqorchamiz ekan mana. Keyingi moda baramiz mana bu 1,5 dedizmi? 1,5 million narxi. Bunisicha qo'chqorcha. Qo'chqorcha ham shular. 1 million 300. Qo'chqorchasi 1 million 300 ming. Qanchaga beradi axir? Ular qanchadan so'raldi, narx berdilarmi? 1 million 100 dan. 1 million 100 ming so'mdan bermayaptilar mana shu. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi. Mana shu barlarimiz. Yosh barlardan. Telefon nomeri bormi qoldirsak? Ayting ta nomeri. 653-1603. 1600. Kodu ne ki bunu? 93'lik. Kızı kuşlu akamızda telefon kolay uğraşsın ama. Kaçıdan 1 200 bize veririz? 1 200 ne? 1 200 de bize veririz. 1 200 bin sömden bize veririz de yoklama şekilde. Kengi koç korçalarımız. Bu yan iki oyan koç kor mu yoksa modem? Her gün telefon böyle de akası. O aga ana şuna sotu verin gittir gancıdan. Bula kaçıdan böyle aga? 1 milyon 400 bin so'm. 1 milyon 400 bin so'mdan narx aytilibdi. Bozor qanchadan so'radi? 1 milyon 200 bin so'mdan bozor narx beribdi yosh barlarimiz bilan. Qo'chqorchalar, shoxdorlarga qiziquvchilar bo'lsa, mana 1 milyon 200 bin so'mdan, hozir 1 milyon 200 bin so'mdan narx bo'lgan berilmagan. Bunisicha mana bunisi. Bu ham shundaymi? Bunisi ham xuddi shunday narx. 1 milyon 200 bin so'm narx berilgan mana bunisiga. 3ta qo'chqor bir joyga. Telefon nomerini ayting. 97'lik 239-93-77 Kızı kuşuyla telefon kulağı uğraşsın. Başı üçte koç koç kuşuyla akamızda. Yenge eçkişelerimiz sevimiz eçkişelerimiz bokulgan variantı. Şuna hem bokulgan variantı da ama. Narkını kaçtan ait olmalı? Narkı böyle adına 900'den. 900 bin sömden bize veririz. 900 bin sömden bize veririz de yoklama. Bokulgan eçkişelerden. Kaçta kuşlu bu? 18. 18 de kuşlu bu ha? 17. Ben onu 17 kilo, ben onu 18 kilo göç veriyordum. Ancak yine bokulgan variantta. Telefon numarı zaten. Çant, nomeri? 48-72-40. Kodu? 91. Kızı kucuda telefon kulağı veriyordum. Bokulgan, eşkişelerimiz bana. Koç korumuz, 2,5 milyon narkı bana. 2,5 milyon suyum, ancak da dumbador koç korumuz yiyen bana. 2,5 milyon suyum. Bozor kaçı soradı mı? Bozor 2 milyon 200 milyon bozor narkı verdi maaş koç korumuz. 2 milyon 200 milyon. Telefon numar? 99'lik. 99'lik. 746. 746. 7344. 7344. Kızı kuşla telefon kulağı verir bana. Söyüşke tayyor. İşe yana boksa yan böyledi. Söyüşe yan böyledi maaş koç korumuz. Kanca çıkart takmina? 40 kilo atrafı kapı mı? Keyingi qo'chqorchamiz mana 2 million narx aytilibdi. 1 million 600 ming so'm akamiz savdo qilibdi mana. 1 million 600 ming so'm savdo qilibdi. Bermayapti shuni ham 1 million 600 ga. Bermayapti 1 million 600 ming so'm mana qo'chqorimiz. 18 1 million 800 ming so'm bo'lsa beramiz deb turmoq qo'chqor. Keyingi ona bola echkimiz 900 ming so'm narx aytilibdi. 900 ming so'm narx aytilibdi. Bozor qancha so'radi? 800 ming. 800 ming so'm bozor narx bergan. 800 ming so'mga berilmoqdi. Real narx shunday bo'ldimi? Mazasini. Ha, bolasi erkak ekan mana. Unisichi, u ham sizlardanmi? Ha. Ular qanchadan? 450 dan. 450 ming so'mdan mana eshikchalarimiz. 350 dan berasiz, shunaymi? Ha. 350 ming so'mdan bo'lsa beriladi mana shular. Telefon nomerini ayting. 94 lik. 544. 90-02. 90-02 qiziquvchilar telefon qila verasiz. Bormi yana? Soat 9 dan keyin bezovta qilmanglar akamiz. Yo, ko'proq bo'lsa ko'proq bo'ladigan bu. Mayli, telefon qilasizlar. Telefon qilasizlar, ko'proq bor ekan uylariga akamiz.